Assalomu alaykum aysizlar, xayrli kun. Sizlar bilan qabshunos Lola Abdullayeva. Biz bugun neyrografika qanaqa mavzuga chizamiz. Menimcha hammaga qiziq bo'ladi bu mavzu va katta uyg'onish beradi, katta natijalar beradi. Sababi bu neyrografikani mavzusi shaxsiy rivoj tarafida deb nomlanadi. Ya'ni sizni hayotdagi shaxsiy rivojlanish o'sishingizni ta'minlab beruvchi neyrografikani yaratamiz bugun. Har doimgidek sizga kerak bo'ladigan instrumentlar, bunda qanaqa aniq maqsadlar. Maqsadlarimiz shunaqa bo'lishi kerakki, buni biz o'sha daraxt, shaxsiy rivoj daraxtini chizganimizda kirgizishimiz uchun o'zingizga rivojlanish sohalarini yaratib olishingiz kerak. Masalan, hammaning orzusi rivojlanish, faqat u rivoj qaysidir jabhada bo'ladi. Ya'ni kimdir rivojlanishni xohlaydi, jamiyatdagi ish o'rnida, ya'ni karyerada rivoj xohlaydi. Yana kimdir bor, oilaviy rivoj, ya'ni turmush o'rtog'ini rivojlantirish xohlaydi. Yana kimdir farzandlarini o'qimishli qilib rivojlantirish orqali o'zini ona sifatida rivojlantirish, ya'ni farzandlarga to'g'ri tarbiya bera oluvchi ona sifatida rivojlantirishni xohlaydi. Bunday rivojlar, rivoj jabhalari aniqlikka talab qiladi. Ya'ni siz aniq o'zingizning maqsadlaringizni yozib chiqishingiz kerak. Ya'ni qaysi sohada qanaqa rivoj xohlaysiz, qaysi etapga kelish xohlaysiz. Ya'ni biz 2021 yil uchun shaxsiy rivoj daraxtini chizamiz. Chunki siz hozir 2020 yilda bo'lsangiz, 2021 yilda bu daraxtingizni bo'yi qanchaga yetadi va u qanaqa hosil beradi. Hozir siz 5 yilgacha bo'lgan sistemadagi o'sha rivoj daraxtingizni chizishingiz mumkin. 1 yildan 5 yilgacha men tavsiya qilardim 1 yillikni chizishingizni. Chunki 5 yil kutgandan ko'ra 1 yil kutib natijani ko'rib, o'tgan yil yana bitta daraxt chizganingiz ma'qulroq. Shaxsiy rivoj daraxtingizni 1 yillik, ya'ni hozirgi yildan keyingi yilda 2021 yilda hozirgi chizgan sanasigacha bo'lgan rivojingizni taxminan belgilaysiz. Va tavsiya qilaman, har bitta jabhada o'zingizga shaxsiy rivoj yaratishingizni. Ya'ni ko'pchilik farzandini tarbiyalashga kirib ketib qoladida, keyin yillar o'tib orqaga qarasa, o'zi uchun hech narsa qilmaganini anglaydi. Yoki bo'lmasa, turmush o'rtog'iga ruhlantirish berish, energiya berish, uni ko'nglini olish bilan o'ziga oro berish orqali unga ko'p natijalar berishga urinadida, vaqt keladi, o'zi qolib ketgan bo'ladi. Yoki bo'lmasa, o'ziga addushi energiya berib, o'zining shaxsiy karyerasi uchun ertadan kechgacha 24 soat deyarli fokusi o'sha ishida bo'lib, oilasida rivoj orqada qolibdi. Ya'ni farzandlar sevgidan mahrum bo'ladi, o'sha sevgidan mahrum bo'ladi. Ya'ni bizani daraxtimizda qutlagan mevalar bo'lishi kerak emas. Bizani daraxtimiz serhosil bo'lishi kerak. Faqat bizani daraxtimiz, shaxsiy rivoj daraxtimiz har bir jabhada o'zini shu yutuqli natijasini ko'rsatib berishi kerak. Shuning uchun hamma jabhani, sog'lig'ingiz, taningiz, ya'ni o'zingizni taningiz uchun nima qila olasiz, tashqi ko'rinishingiz uchun rivojda nima qila olasiz, ichki kechinmalaringiz uchun shaxsiy rivojda nima bera olasiz, nima natijaga kelish xohlaysiz, oilaviy qanaqa natijaga kelmoqchisiz, farzandlaringizni qanaqa natijada bo'lishini xohlaysiz, hammasini yozib chiqasiz. Ya'ni jabhalar bor. Bu moliyaviy erkinlik jabhasi, bu jabha rivoji zo'r bosqichi, sog'liqdagi rivoj, bizga kerak oilaviy munosabatlardagi rivoj, ya'ni shaxsiy munosabatlaringiz qaysi rivoj bosqichiga kelishini xohlaysiz, ya'ni oilaviy munosabatlar sevgan insoningiz bo'lsa sevgan insoningiz bilan, ota-onangiz bilan yoki farzandlaringizni hammasini kirgizishingiz mumkin. Va siz rivojlanmoqchisiz qalban erkinlikda. Buning ichiga misol uchun o'zingizga qaysi mavzularda shu paytgacha ruxsat bera olmagansiz, shu ruxsatlarni kirgizasiz. Misol uchun
qanaqadir rangdagi liboslarni kiyishga ruxsat yo'q yoki qanaqadir turdagi liboslarni kiyishga o'zingizga ruxsat yo'q. Sizga qanaqadir taqinchoqlar taqib keladi, ruxsat yo'q yoki sochlaringizga qanaqadir oro berib keladi, ruxsat yo'q. Yoki sayohatlarga chiqib keladi, imkoniyat yo'q. Yoki mashina haydagisi keladi, imkoniyat yo'q. Va hozir o'sha rivojni qaysi bosqichga chiqmoqchi bo'lsangiz, o'sha rivojingizni aniq tasvirlaysiz. Bu joyda aniqlik kerak. Qanaqa ko'rinishda, qanaqa etapda bo'lishini shu qadar aniq tartibga keltirasiz. Va qarang, biz bu neurografikamiz uchun ham yerdan, ham yuqoridan energiya olamiz. Buning uchun bizga orzular daraxtimiz albatta shaxsiy rivoj daraxtimiz yerga bog'langan bo'ladi-da. Yer chegarasini chizib olamiz. Yer chegarasini bir tartibda chizib olamiz-da. Va keyin yuqoriga ko'tariluvchi, ya'ni bu daraxt aslida bizani o'zimiz. Bu yerda daraxt emas, aslida biz o'zimizni tanlab o'tgan bo'lamiz. Bizga harakat qiling 2 ga bo'lishi, mana bu chizib o'tgan grafikdagi to'g'ri 2 ga bo'lishi. Hozir menda 21 santimetrda, 21 santimetrgacha deb bo'lamiz. Endi aniqlik bo'lsa, shu yaxshiroq. Aniqlik bo'lgani yaxshiroq. Mana mana shunda tartibda bo'lib olamiz. Endi bu nima? Bu nima degani? Mana mana bu yer sayyorasini energiyasi. Ya'ni biz yerdan energiya olamiz. Yer sifatida ishlab qoladi va biz o'z daraxtimizni tomirlarini albatta yer orqali siqishimiz kerak. Daraxtni turini tanlash bu sizni o'zingizga bog'liq, xohishingizga bog'liq. Endi agar siz ayol kishi bo'lsangiz, ko'proq siyoh hosil mevalarni olgularingiz, rivojlanmoqchi bo'lgan jabhalaringiz ko'p bo'lsa, har qanday turdagi mevani tasavvur qilishingiz mumkin. Erkaklar, masalan, uchun qarag'ay daraxtida shunaqa daraxtlar bor-ku, mevasi ye bo'lmasa ham, bu shu vitaminli daraxtga foydasi bor. Unaqa daraxtlar sizlarsiz ham bo'ladi, kuchli-da, zabardast, keng deyishga erkin-da, shunaqa daraxtlarni tasvirlasangiz ham bo'ladi. Bu qalbingiz buyurgan daraxtni tasvirlasangiz ham bo'ladi. Hozir men harakat qilaman olma daraxti bilan ishlashga. Va o'sha daraxtni tasvirlashga, lekin siz qanday o'zingiz xohlagan daraxtni belgilashingiz mumkin. Bu yer sayyorasi yozib qo'ying. Bu yer daraxti siz yuqoridagi energiyaga ham ulanasiz. Bu yoqda biz hali quyoshni chizamiz. Ya'ni quyoshdan energiya oluvchi daraxtga aylanamiz. Quyosh bu o'sha borliqda hammaga sevgili yaratuvchi yaratganni bizaga o'sha nimasini sevgisini tuganmasligini ko'rsatib beruvchi energiya markazi, ya'ni quyosh nuri hammaga yetarli. Quyosh orqali borliq o'zini sevgisini tuganmasligini ko'rsatib beradi. Ya'ni film fanda quyosh ham energiyasi tugaydi va hokazo degan taxminiy fikrlar bor, lekin men ishonaman quyosh energiyasi tuganmasdi. Xo'p, daraxt tasvirini taxminan chizasiz. Daraxtingizni rasmlarday chizishga harakat qiling. Qanday bo'lsa shundayligicha chizavering. Shunday chizib ketsa, shunday chizavering va harakat qiling. Daraxtingiz nimalari chiqib ketsin. Tepaga. Borliqqa ulashib ketsin. Endi albatta biz tomirlarni ham chizishimiz kerak.
ko'mirlarni tutamiz. Endi yerga o'zini sathidan ko'mir o'tkazib qo'yamiz. Va mana bu daraxtlarga albatta mevalar ham oxirida qo'shib chiqamiz. Hozircha daraxtga asosiy shoxlarini yaratyapman. Endi bizada nima kerak? Bizada har bitta meva, har bir mevamizni harakat qilishimiz kerak, qaysi bir o'y-xayolimiz orqali yaratish kerak. Ya'ni bu nima degani? Ya'ni bizani o'sha jabhalarimiz mana shu joyda aks etishi kerak. Misol uchun men mevani yarataman, bu yerga meva yaratdim. Bu mevani yaratayotganimda o'sha o'y-xayolga borishim kerak. Qaysi nimani jabhamni mevasi pishdi 2021 yilda. Qaysi jabhada mevam hosil berdi. Misol uchun men niyat qildim. Niyatlaringizni hammasini xohlasangiz adashib ketmasligingiz uchun listingizni orqa betiga yozib chiqsangiz ham bo'ladi, ruchkada. Shunda o'zingiz aniq bilasiz, nega grafikingiz yakunida nima ishni ishlaganingizni, nimani ustida mehnat qilganingizni misol uchun yozib chiqasiz. 2021 yilda shaxsiy rivojda natijam, ya'ni o'zingizga tegishli bo'lgan rivoj, ya'ni turmush o'rtog'im mamlaqa mavqega erishadi emasda sizni rivojingiz. Men o'zimni energiyali holatim orqali turmush o'rtog'imga energiya berib, uni natijasini, maqsadini oshirib, men shundan rohatlanayotgan bo'laman desangiz, bunda mumkin. Lekin turmush o'rtog'im zo'r bo'ladi-da, o'zingizga hech narsa emas. Unaqa bo'lishi mumkin emas. Ya'ni o'zingizga tegishliroqni ko'proq qiling. Ya'ni o'zingizni maqsadingiz qanaqa darajada bo'ladi. Agar siz shunchaki uy bekasi bo'lsangiz, bunda ham maqsadlar qilsa bo'ladi inson. Maqsadlaringizni aniq yozasiz. Ona sifatida, farzand tarbiyasida qaysidir ma'lum bilimlarga ega bo'laman. Yoki shunaqa sohani o'rganamanki, men moliyaviy erkinligim 10 ming dollarga yetadi yoki 1000 dollarga yetadi. Men 2021 yilda avgust oyida nima qilayotgan bo'laman? Mashina haydab yurayotgan bo'laman. Mashinani rusuman, mana bunaqa rusumda bo'ladi, mana bunaqa rangda bo'ladi. Men 2021 yilda 3 oyligida, misol uchun nima oylarida? Iyun, iyul oylarida o'zimga sayohatlarni sovg'a qilaman. Sayohatlar mana bu davlatlardan tashkil topgan bo'ladi. Bitta shunaqa. Yoki o'zingizga yozasiz, yana qaysi mavzu sog'liqda, misol uchun semiz bo'lsangiz, ozishingizni tasvirlashingiz mumkin. Yoki qaysidir organizmingizni qaysidir joylarida sog'lig'ingizda muammolar bor bo'lsa, o'sha muammolaringiz hal bo'lib, sog'lom ruhga aylanganingizda, sog'lom tanaga aylanganingiz haqida yozasiz. Bilim darajangizni, hozirgi ong darajangizdan qaysi bosqichga o'tganingizni yozasiz. Qaysi bilim darajasiga o'tganingizni yozishingiz mumkin. Har bir orzuyingizni mana shu meva qilib yozib qo'yaverasiz. Har bir orzuyingizni kirgizib qo'yaverasiz. Bunda elementarni kichkina nimalar ham bo'lishi mumkin. O'zimga komplekt taqinchoqlar olib beramanda, siz uchun qimmatroq nima bo'lsa uni ham yozasiz. Yoki garderobimni manaqa turdagi liboslarga, narxi undan kam bo'lmagan turdagi liboslarga o'zgartiraman. Masalan, hozir siz bir kishiga chiqqanda eng qimmat ko'ylak 300 ming deb ko'ylak olib berayotgan bo'lsangiz, bu narsa sizni qoniqtirmaydi. Xohlayotgan bo'lsangiz, boshqa brend kiyimni kiyishda garderobim 2021 yilda 100 dollardan arzon bo'lmagan kiyimlar bilan to'ladi. Buni ham maqsadga yozib qo'yasiz. Shunga o'xshagan maqsadlarni hammasini o'zingizga yozib qo'yib, kiritib qo'yaverasiz.
farzandlaringiz orzularini ham kiritsangiz bo'ladi. Qaysi ma'nodaki ular misol uchun prezident maktablari yo'qcha kirish xohlayotgansiz 2021-yilda shu oyda farzandim o'qishga tayyorgarlik ko'rishida ma'lumotga beraman, u prezident maktabiga imtihon topshirayotgan bo'ladida yoki u oliy universitetga chiqib kirayotgan bo'ladi, imtihondan alohida holatda o'tkazgan bo'ladi. Buniham kirsangiz bo'ladi, o'zingizni energiyangizga bog'lagan holda, ya'ni man energiyam orqali man unga shunaqa motivatsiya beraman degan ma'noda kirsangiz bo'ladi. Lekin unga mas'uliyatni yuklab qo'ysangiz, bu uncha ishlamasligi mumkin. Ya'ni siz energiya bersangiz, albatta ishlaydi. Shunaqa qilib bu yerga mevali misol uchun gilos daraxti bo'lsa, orzularingiz vapshe ko'p bo'lsa, vapshe ko'p mevali ichsangiz bo'ladi. Uzoqchisiz bo'ladi. Bir shingilida xuddiki sizni orzuyingiz ushaldida meva hosilini berdi. Xuddi shunaqa anor bo'ladi. Bu farqi yo'q. Siz meva qilsangiz bo'lgani, shu mevani pastga kirini yozsangiz bo'ldi. Ildizi bo'lsa, yuqoriga ulangan bo'lsa bo'ldi. Xo'p. Endi bizga mana bu nimalarni yuqoriga chiqarib yuboramiz. Bu yerda meva chizgi bo'ladi. Qaysi orzuyingizni qani nechta meva chizgan bo'lsangiz, o'shancha orzuyingizni albatta yozib qo'ying. Qog'oz orqasiga yoki qog'oz orqasiga birinchi maqsadingizni yozib qo'yib, keyin o'shancha meva chizing. Mevalaringiz shu mehr bilan, sevgi bilan qolgan orzu sifatida va o'shanga erishilgan niyat sifatida tasavvur qilib chizing. Endi bizga bu qilgan ishlarimizni garmoniyaga keltirishdan oldin bu yerga bizani mana shu orzularimiz har bir jabhada rivojlanishi uchun 7 energetik markazimizni ochiqlik holatini siz qo'shimiz kerak, ya'ni kengaygan holatini. Mana yer sayyorasidan energiya olamiz, birinchi chakra orqali bu qizil rangda bo'ladi. Buni 7 chakramiz chizamiz. 2-chi chakra, 3-chi chakra, 4-chi chakra, 5-chi chakra, 6-chi chakra va 7-chi chakra. Ya'ni 7-ta chakramiz ochiq bo'lishi kerak va bizga endi mana bu nima qizil rangdagi, ya'ni 1-chi chakramiz orqali yerdan yuqoriga neyro chiziq o'tkazamiz. Ya'ni neyro chiziq mana shu nimani o'tish kerak va 2-chi energetik markazimizga, 3-chi energetik markazimiz, 4-chi energetik markazimiz, 5-chi energetik markazimiz, 6-chi va tashqariga ko'tarib yuqoriga ketadi. Va yuqoridan pastga qarab, ya'ni tepadan borliqdan 7-chi chakramizdan pastga tushib keladi. 7-chi energetik, 6, 5, 4, 5. Biz har bir chakramizdan yerga kirib ketadi. Ya'ni biz 7 ta energetik markazimiz qachonki aktiv bo'lganda, biz mana shu istalgan natijalarimizni har bir mavzuda, har bir jabhada o'zimiz xohlagan natijaga erishamiz. Endi esa sizlar chizmalarimizni garmoniyaga keltirib chiqamiz. Har bir kesishmani garmoniyalab chiqamiz. Va ildizlarni, mana bu borliqqa chiqib ketmagan ildizlarni harakat qiling nima qilishga
balıkka çıkartıp yuvarışken. Şimdi sizi niyetleriniz üzere okumaya başladı. Şimdi tartıkta harmoniyaga har doimgidek sevgi bilan qizlarimizga ahamiyat berib, har bir qismimiz tuyg'ularimizni hurmat qilib, g'azab kelsa hattoki g'azabingizni ham hurmat qilib, uni borligiga va chiqishiga ruxsat berib ishlaysiz. Chunki odamda bu mavzuni chizayotganda ko'pchilikda qo'rquv ko'tarilib ketadi, chunki insonda qaysidir mavzuda rivojlanishga ruxsat bo'ladi-da, qaysidir mavzuga rivojlanishga ruxsat bo'lmaydi o'sishga. Ya'ni bu qaysidir oilada qaysi mavzuda rivojlanishga ruxsat ochiq bo'lsa, o'sha mavzudagina siz ham rivojlanishga ruxsat berasiz. Misol uchun, sizni oningiz har doim o'ziga aro berib yuruvchi ayol bo'lgan bo'lsa, demak siz ham bu narsada sizga turmushga chiqqaningizdan keyin muammo bo'lmaydi. Ya'ni siz o'zingizga bemalol ruxsat berasiz. İşlerinizden aldın, uy işleri, bekarlık işlerden aldın, o'zingizga birinchi aro berishni afzal ko'rasiz. Ya'ni sizde bu ko'nikma, bu ruxsat bor ichingizda. Lekin agar siz oningiz ish qilib ketmasligi kerak, birinchi o'rinda hammaning ko'nglini olish kerak degan o'y xayol bilan o'tsa, siz demak o'zingizga ruxsat bera olmaysiz ayol sifatida rivojlanishga. Shuning uchun qaysi mavzuda ruxsatingiz shu paytgacha bo'lsa, bu narsa osonroq bo'ladi. Lekin sizni qo'rquvlaringiz ko'tarilib ketadi, ruxsatsiz o'y xayollaringiz sizga qarshilik qiladi. Shu paytda o'sha g'azablaringiz borligiga ahamiyat berib, shunchaki nimadan bu qadar qo'rquvingiz ko'tarilib ketayotganini tushunishga, his qilishga va uni transformatsiya bo'lib o'zgarishiga ruxsat berib ishlang. Va mana bu tomirlarni ingichkaroq tomirlarini ham daraxtlar shunaqa ingichka tomirlar ham bo'ladi. Bizlar nervo chiziqlarimiz ham xuddi shunaqa tomirlarga o'xshaydi. Mayda-mayda birlashib ketgan nervo chiziqlar. Ularni ham yaratib qo'ying. Ularni ham ko'proq qilsangiz, mayda-mayda masalan mavzularda ham hal qilayotgan javoblaringiz, hal qilayotgan savollaringiz ishlashni boshlaydi. Va ahamiyat bersiz, misol uchun o'zingizni qaysi mavzuda rivojlanganingiz, misol uchun kasallikda muammoingiz yo'q. Chunki siz ko'rgan kasalmand hovlilarda hayot kechirmagansiz, misol uchun. Siz kasallik orqali sevgi olishni o'rganmagansiz. Ya'ni bu narsadan sizga to'q yo'q, odam kasal bo'lishi o'zingizga munosib ko'rmaysiz-da. Kimlardir bor, onasi yoki otasi doim kimdir kasalmand bo'lib qolib ketsa, sevgini faqat kasalmandlik orqali olish sifatida bo'lib qolishgan. Shuning uchun harakat qiling, o'zingizni qaysi mavzuda rivojdan orqada qolib ketyapsiz va bu karmikni shajara orqali yetib kelgan blok. O'sha narsani his qilib, o'shalarni qo'yvorishga tayyor turing. Ularni o'sib boshqa bosqichga, sevgili bosqichga rivojlanib o'zini mevasini ko'rsatishiga ruxsat bering. Va har bir mavzuda ko'p-ko'p orzu qiling va ko'p-ko'p. Men ayta olaman, shu narsani men mevalarni juda kam chizdim. Hali men yana o'y xayolimga kelsa, bu narsalarni yana chizib boraveraman. Siz ham o'zingizni mevalaringizni juda ko'p chizib chizishga harakat qiling. Ya'ni agar sizda orzular daftari bo'lsa, bu вообще классно, ya'ni sizga o'zingizga shaxsiy orzular daftaringiz, maqsadlar daftaringiz. Men bu narsani boshqa kurslarimda o'rgatganman, misol uchun moliyaviy erkinlik kursida yoki maqsadli yil bepul webinarida odam qancha ko'p maqsad yozishi kerakligini. Agar sizda o'sha men kurslarimdan yoki o'zi shaxsiy sizga shunaqa qo'llanmalarni ishlatib yursangiz, вообще zo'r bo'lardi. Chunki orzular daftaringizga qarab, o'sha maqsadlaringiz ustida ishlab, yozib chiqsangiz ham osonroq bo'ladi. O'ylab o'tirmaysiz. Meni qaysi mevaga qaysi niyatni kirgizishni o'ylab o'tirmaysiz. Shartta-shartta yozib chiqaverasiz. Yangiliklarni ham.
qilyapman. Hozir men ildizlarni ishlab chiqaman. Birinchi ildizlar ko'proq bo'lsin. Harakat qiling, ko'proq. Va har bir kesishmani albatta chetda, nazardan chetda qoldirmang. Biz daraxt ko'rinishida chizganimiz bilan biz ongostimiz bilan ishlayapmiz. O'zimizga ongostimizga buyruq beryapmiz. Ya'ni men 2021-yilda qaysi natijaga erishganim bilib qo'y va shunga yarasha meni energiya bilan ta'minla, menga shunga yarasha kuch ber va sevgi ber. Deb shunaqa buyruq beryapmiz. Va u qabul qilyapti. Biz uni garmoniyaga keltirganimizda o'zimizdan sevgi beryapmiz va u ham qabul qilib, bu sevgini qabul qilib, yana ishga tushishni boshlaydi. Bu bizning birinchi chakramiz edi, qizil chakramiz. Buni hali bo'yash jarayonida qizil rangini berib qo'yamiz. Biz chakralarning rangini o'sha bilamiz, oldin chizganimiz. O'sha ranglardan kelib chiqqan holda rang berib qo'yasiz. Bizga o'rtoqlashing, ayting nima xohlaysan, mana shu natijaga kelishimiz uchun. Natijangiz o'zingiz aniq bilmasangiz, o'zingizcha qanaqa holatga kelishingiz. Bu havas qilasizku kimgadirda, siz idealistga bitta natijaga erishgan inson bor. Taxminan bilasiz, o'sha insonga havas qilishingiz uchun. Mana xuddi shunaqa natijani havas qilish orqali hozirgi natijamga erishganman. Chunki menda o'zimda ishonch yetmagan, aynan taxminan nima xohlayotganimni, xohishlarim ko'p va uni qaysi birini tanlashni bilmagan paytimda o'zimga orientir olganman. Ya'ni mana tipi shunaqa qilaman. Efirlarim taxminan shunaqa bo'ladi. Mana kanalimni podpischilari taxminan mana holatda bo'ladi. Mani munosabatlarim taxminan mana bu ko'rinishda bo'ladi. Mana bu oilaga havas qilaman. Shu ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni o'zimga mana real hayotda bor mana do'stlarim yoki mana real hayotda bor insonlar, xolos bo'lgan insonlarni tashqi ko'rinishi yoki o'sha munosabatlardagi yoki ishdagi yutuqlarida ularga havas qilganimda o'sha orientirni o'sha ismlar bilan ham yozib yurganman. Ya'ni maqsadim mana bu psixologga o'xshab, mana natijaga erishish. Bundan yozib o'rganman. Ya'ni neyrografika tushunganman bu paytda, lekin orzularimni shunaqa yozib o'rganman, orientir qilib olibdi. Agarda sizga yetmasa, o'sha o'zingizga ishonch qanaqa ko'rinishda bo'lishini aniq bilolmayotgan bo'lsangiz, o'sha real hayotingizda bor, atrofingizda xohlayotgan, siz havas qilayotgan yoki hasad qilayotgan maqsadlarga ham erishgan insonlarni natijasini orientir qilib oling. Ya'ni hasadam lazasida havasni kibrga o'ralgan shakli, ya'ni zavist deydilar. Bu ham sizni natijaga olib keladi hasadam. Lekin hasad shunchaki insonga sevgi yetishmagan paytda havas hasadga aylanib qoladi. Ya'ni u narsani havas qilayotganingiz kimgadir, chunki sizga ishonch yetmaydi, mana shu narsaga erishaman. Xuddiki sizdan birinchi erishib qo'ygan deb tuyuladi. Ya'ni sizga o'zingizga erishishga ishonch yetmayotganda oson erishish kerak, o'sha paytda hasad uyg'onadi. Agar sizga sevgi yetarlicha bo'lsa, xolosdir, o'zingizga chetdagi baxtliliklar bilan ham ishlang. Qaysi mavzuda kimga hasad qilasiz, buni ham bemalol orientir olsangiz bo'ladi. Kimgadir hasad qilayotgan bo'lsangiz ham, siz ham unga ham erishmoqchi bo'lgan maqsadingiz bor. Shunaqa qilib biza
tuyg'ularimizni ham korreksiya qilishimiz kerak. Ya'ni neyrografika chizayotganimizda o'zimizni tuyg'ularimiz, ya'ni hasadga aylanib qolgan tuyg'ularimizni havasga aylantirish ustida ham ishlayversak bo'ladi. Ya'ni uni qachonki kuzatsangiz, o'zingiz bilan o'zingiz suhbatlashsangiz, qalbingizni eshitsangiz, egoizni даже eshitsangiz, u nima deyapti, egoiz sizga nima deyapti, uni ham eshitsangiz, siz ma'lum bir natijaga erishasiz. Ya'ni rivojlanishda o'zingizni eshitishni ko'proq o'rganing. Men haligacha ham ishlayman shu o'zimni eshitish ustida. Chunki ba'zi bir savollarga kibrga asoslanib bajarib qo'yaman mana. Lekin bu chem bundan bir yil oldingi men botqoqqa botib ketgan davrim deyman, o'sha paytda uxlayotgan davrimda umuman eshitmaganman. Umuman uni borligini, ya'ni meni qalbimda mani asl o'zligim borligini unutib qo'yganman. U bilan suhbatlashish kerakligini unutib qo'yganman. U bilan suhbatlashish etapiga keldim. Shuning uchun o'zingiz bilan ko'proq suhbatlashing. Mevalarni yana orzularingiz kelsa, yana chizib qo'yaverasiz. Shundoq tartibda bo'yimiz bo'yab olamiz. Azizlar, mana men garmoniyaga keltirib bo'ldim. Endi bo'yashdan oldim, nima ish qilamiz? Bo'yashdan oldim, endi bu daraxtda meva bor, bu daraxtda ildiz bor. Daraxt shoxlari bor, no biz hali nimaga kelmadik-da? Barglarga kelmadik. Biz bargni nega chizib olmadik birgalikda? Biz endi bu barg timsoli ko'rinishida Oka Boga, ya'ni Xudoni ko'zini chizamiz. Ya'ni barg ko'rinishda bo'ladi. Bu shunaqa emblema. Bunda shart emas, aynan daraxtga birlashib turishi, shunchaki ko'z rasmini chizib qo'ysangiz bo'lgani. Daraxtlar qaysidir qismlarida o'sha barg shakliga o'xshagan ko'zlarni chizib qo'ysangiz bo'ldi. Ya'ni buni garmoniyaga keltirmaymiz biz. Buni o'sha daraxt istalgan qismlarida barg ko'rinishda turadi. Shuning uchun ham men barg chizmadim. Biz bu nimani anglatadi? Ya'ni Xudo siz bilan birga ekanligini. Xudo bu sizning qalbingiz orqali siz bilan gaplashadi va siz qancha ko'p qalbingizga quloq solsangiz, u shuncha ko'p siz bilan birga bo'ladi. O'zi har doim birga, ya'ni qalbingiz sizga kelsa, shunchaki unga ko'proq quloq solishi, mana shu Oka Boga ko'zini chizish orqali, bu timsolni chizish orqali biz o'zimizga sharoit yaratib beramiz. Barglarni qancha ko'p sizsa, shuncha ko'p chizishingiz mumkin. Mana shu ko'rinishda chizsangiz bo'ladi, ya'ni ko'z ko'rinishida, ya'ni bu barg timsolida ham o'tadi, daraxt bargi suratida ham namoyon bo'ladi. Buni mana shunaqa ko'rinishda chizib chiqamiz. Qancha ko'p chizgingiz kelsa, shuncha ko'p chizavering. Buni daraxt shoxiga
qo'llamasdan chizing iloji boricha, chunki yana qirralar paydo bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun alohida-alohida chizishga harakat qiling. Biz rassom emasmiz, nimanidir idealni chizishga harakat qilishimiz shart emas. Hech qachon ideal qilib chizishga, o'sha o'ziga yaqin chizishga urinmang. Shunchaki qo'lingiz qandoq ruxsat bersa, shunda. Mana oqqa bo'lta ko'zlarini ham chizib chiqyapmiz. Shu tartibda qancha ko'p chizgingiz kelsa, shuncha ko'p rangda, shu yashil rangda harakat qiling. Yashil rangli flomaster yoki qalam ishlatishga, yerda boshqa rangda chizgingiz kelsa, unda ham ruxsat bor. Shuncha park rangiga o'xshash uchun o'qa-bo'qa ko'zini aynan yashil rangda chizyapman. Xo'p, endi yetarli. Biz bo'yash jarayoniga yetib keldik. Bo'yashi aynan bizani olmalarimiz rangi qanaqa rangda bo'lishini xohlasak, balki yashil olma xohlarsiz, balki sariq, balki qizildi. O'sha rangda bo'yaysiz yoki o'sha aralash qilib bo'yashni xohlarsizmi? Qizil rangda bo'yayman. Siz endi qaysi mevani tanlagan bo'lsangiz, o'sha mevasi o'sha rangda bo'yaysiz, bo'yab olasiz. Chunki hozir biz yana qanaqadir quyosh nurlarini fonini berganimizda bu chaplanib ketishi mumkin olmalar. Shuning uchun mevalaringizni ajratib olish uchun men mana shu rangda bo'yab chiqaman. Xohlasangiz siz chakralarni bo'yab olishdan ish boshlasangiz ham bo'ladi. Chunki olmalarni bo'yayotganingizda chakralarni adashtirib yuborishingiz mumkin, mevalarni bo'yayotganingizda. Chakralarni shu bizga rangini yangi, ya'ni yer sayyorasidan ongi o'sgandan keyin o'zgargan rangini men o'tgan darsda aytib o'tgandim. Chakralarni aktivlashtirish darsida aytib o'tgandim. Bo'yab chiqamiz. Men quyosh nurlari bilan birga borliq energiyasini ham rangini tushiraman. Kumush rangidan foydalangan holda tushiraman. Chunki bu quyosh nuridan ko'ra borliq energiyasi ko'proq rivojga olib chiqadi bizani. Chakralarimizni yanada aktivlashtirib beradi. Shunaqa tartib, agar yana qayerlardadir olmalar qolib ketgan bo'lsa, men ko'rsam yana bo'yab qo'yaman. Hozircha shu etapga keldim. Xo'p, endi bizga chakralarni rangini bo'yab olamiz. Birinchi chakraning rangi qizil rangda. Qizil rangni beramiz birinchi chakraga. O'zi rangi berishingiz, shu o'zining rangini aniq qilib berishingiz bu unda aktivlik bor degani. Va ikkinchi chakra bizda oranjli rangda. Uchinchi
chaqiramiz rangi ko'k rangda. Bizga borliq energiyasining rangi kerak bo'ladi. Mana bu rang. Bu kumush rang. Agar siz kumush rangingiz yo'q bo'lsa, oq rangda qoldirsangiz ham bo'ladi. Endi biz borliq energiyasidan kumush rang nurlar tushiramiz, ya'ni daraxtimizga va sayyoraga, ya'ni bizani tanamizga, umuman sayyoraga borliq energiyasi ranglarini tushiramiz. Bu oqim yomg'irdek tushirsangiz ham bo'ladi. Shunaqa tasavvurda borliqdan energiyaga to'yingan degisi his qiling. Siz bu rangda tushirib xohlasangiz spiral simvol rang anaqa ko'rinishda, mana bunaqa ko'rinishda tushiring. Bu sizga uni energiyasini qanaqa his qilishingizga bog'liq. Shunchaki qanaqa tushirgingiz kelsa shunaqa tushiring. Aylanib tushayotgan, xuddi varonkada aylanib tushayotgan energiya deb hisoblasangiz, uni ham tushirsangiz ham bo'ladi. Endi esa biz quyosh energiyasini tushiradigan tilla rangdan foydalanamiz. Agar sizda tilla rang yo'q bo'lsa, shunchaki uni tushirsangiz ham bo'ladi. Ya'ni izobiliya bu. Bu izobiliya rang, ya'ni quyosh energiyasidan daraxtimizni to'ldiramiz. Oralariga mana shu tanasi, mana shu sizning tanangiz mana shu energiyadan to'yinayotganini his qiling. Mana shu daraxtni butunlay tilla rangga bo'yasangiz ham bo'ladi. Yerna energiyasi esa och kristal pushti rangda. Och kristal pushti rangda bo'lgani uchun esa shunaqa rang bersak ham bo'ladi. Energiyasi pushti rangda bo'lsa ham bo'ladi yoki kristal rangda bo'lsa ham bo'ladi. Sevgida saqlaylikni his qiling.
Qo'rishda bizlar bo'yab olamiz va yer-yuragini bilan qushtiradi bu shu bilan nimamiz tayyor bo'ladi. Ya'ni yer-yuragini rangi bor, undan o'sha kristal ustun da juda ham yengillik paydo bo'ldi. Mer grafikalarimni chizayotganimda o'z ko'pincha og'irlik o'sha yig'i ko'p bo'lardi. Bu safar menda o'sha ishonch uyg'onib ketdi. Siz ham o'zingizni hislaringizni kuzating. Chunki har bir jabhada rivojlanishga o'zimdagi ruxsat meni ruhlantirdi. Sizda qanaqa kechinma? O'zingizni kechinmalaringizni kuzatib, eslab qolib, albatta guruhdagilar bilan bo'lishing. Bu sizni tezroq natijaga chiqishingizga, hislaringizni eshitayotganingiz uchun borliq sizdan minnatdor bo'lib, siz bilan ko'proq o'rtoqlashishiga olib keladi. Ya'ni hislaringizni eshitganingizda borliqqa ayting, borliq bu hamma, hamma narsa va hamma o'rtoqlashishingiz kerak. Mana menda neyrografika tayyor bo'ldi. Judayam chiroyli neyrografika chizdim. O'zimdan o'zim xursand bo'lib ketaman. Va siz ham neyrografika shunaqa go'zal ko'rinishga kelishiga ishonaman. Sizning mevangiz ham shunaqa chiroyli ko'rinishga kelishi, mevali shaxsiy rivoj daraxtingiz shunaqa chiroyli ko'rinishga kelishiga ishonaman. Sizlar bilan qalbshunoslik Abdullayeva bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sizlar sog' bo'linglar.